Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Man Azizbek Mo'minov kanali. 2025-yilning 6-iyun bugun Qamashi Pionerka mol bozoriga kelganmiz, aziz obuna, Qamashchi mol bozoriga kelganmiz, aziz obunachilar. Hozir narx navolarni tanishtirib o'taman. Ho'kiz, sigir, g'unajin so'raganlar uchun hammasini narxini tanishtirib o'tiraman. Hammani hayit bayrami bilan tanish, hamma hayit bayrami bilan tabriklayman, aziz obunachilar. Ko'raverasizlar, mana akamiz, aka, bayramlaringiz bilan Rahmat. tabriklaymiz, aziz obunachilar. Ko'raverasizlar, hozir man ho'kizni ko'rsatib o'taman bir boshdan. Sizlar tomosha qilaveringlar. Azizbek Mo'minov kanaliga bitta obuna tugmasini bosib qo'yasizlar, aziz obunachilar, bo'lmasa boshladi videomiz. Ho'kizchani olib chiqdilar, ho'kizcha emas, buqacha desam bo'ladi, aziz obunachilar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bayramlaringiz bilan, aka. Mana ko'raverasizlar, aziz obunachilar, bugun sana 6-iyun. Nechi pul deyapsiz, aka? Egasi kam, egasi. 50 million deyapmiz. 50 million, ha? Yo'q. 30 million so'rashdi. 30 million so'rayapmiz, yo'q. 30 millionga yo'q deyaptilar. Mana 50 million so'm so'rashibdi. 50 million so'm deyaptilar, 30 millionga bermayapti ekanlar. Mana ko'raverasizlar ho'kiz turishi. Mana, aziz obunachilar, bo'layotgan narx nechi pul, akam, oxiri? Bozorda, ha? Bozor. Necha yoshda, yoshga to'lgan? 2 yoshga to'ldi. 2 yoshga to'libdi ekan. Mana, aziz obunachilar, ko'raverasizlar ho'kizimizni. Dala yurganmi deyman, ha, bu tirnoqlari o'sib ketdi. Chiqadi, YouTube'ga chiqadi. YouTube'ga chiqadi, ha. Hech Dala yurganmi? Bozorni. Dala yurgan deyman, yo'q, boqilganmi? Boqilgan. Dala ko'rmagan. Dala ko'rmagan, ha? Yetti boqilgan. Tolka yemni yegan deyaptilar, mana ko'raverasizlar, biqqicha bo'lgan. Endi 30dan o'tsa beradilar-da, boshqalar ham yo'q, 30dan o'tsa beradilar. Ko'raverasizlar mana. Sog' bo'ling, aka. Ko'raverasizlar, aziz obunachilar, mana bozor hali beri yo'q, soat 5:30 bo'ldi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, tog'ajon, zo'rmisiz? Bayramlaringiz bilan. Nechi pul ekan bu? 25 deyapmiz. 25 million so'm deyapti ekanlar, mana. Buqamiz. Shaxlayman deb kelyaptim deyman. Shaxladimi bu? Shaxlamayapti. Nechi pul so'rashdi? 22 so'rashibdi. Narx to'g'ri kelmadimi? Sal kamroq bo'ldi, ha? Narx sal kamroq bo'libdi, mana ko'raverasizlar. Nechi pulga bitadi, aka? Oxiri. 23 lar bo'lsa sotamiz. 23 millionlar bo'lsa sotasiz. 23 million bo'lsa sotaveraman deyaptilar. Mana ko'raverasizlar. Qayerdikida, akajon? Xonobod, Qarshi, Xonobod. Qarshi Xonobodnikimi? Xonobodniki ekan, mana ko'raverasizlar. Bittacha to'lagina, chiroyligina bo'lib turibdi mana ho'kizchamiz. Boqilgan deyman bu. Ha, 6 oy yegan. 6 oy yem yegan. Ha. 23 million bo'lsa beraman deyaptilar. Yoshi qanday buni? Necha yosh? O'sha endi tish buzyapti. Endi tish Buzoqdan endi chiqyapti, ha. Uzoqdan endi chiqyapti ekan, mana ko'raverasizlar. Hali endi buzoq ekan. Tishi uzib, endi yoshi to'ladi, aziz obunachilar. 23 million bo'lsa berib yuboraman deyaptilar. Hammasi Chin mol bozoramiz, ko'raverasizlar. Sog' bo'ling, akajon. Ko'raverasizlar mana ho'kizchani. 23 million bo'lsa beraman deyapti. Ho'kizcha kimdan ekan? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizdanmi? Nechi pul deyapsiz, aka? 25. 25 million so'm deyapsiz. Bozor nechi pul so'rayapti? Hozir 17,5 so'rayapti. Bozor 17 million 500 so'rayapti, mana aziz obunachilar. Ko'raverasizlar. 25 million so'm deyaptilar akamiz. Oxiri nechi pul, akam, bo'layotgan narx? Qo'yayotgani 24. 24 ga berasiz. 24 million bo'lsa beraveraman deyaptilar. Undan pasti bo'lmaydimi? Yo'q. Pasti kelishda berasiz endi hayit bayrami. Beradi. Ko'raverasizlar, mana 24 bo'lsa beraman deyaptilar, undan pasti yo'q deyapti. Kelishtirib beradilar, ko'raverasizlar. Yoshi qanday? 1 yosh. 1 yoshga to'ldi. 1 yoshga to'libdi ekan mana. O'zimiz jaydari ho'kizlar. Ko'raverasiz. Sog' bo'ling, aka. Ko'rsatib o'taveraman bir boshdan ho'kizlar so'raganlar uchun. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul ekan narx? 20 million deyapti ekanlar. Bozor nechi pul so'rayapti? Nechi pul so'rayapsiz? 12 so'rayapti. 12, 12 million. 12 million so'rayapsiz. 12 million 300 so'rayapti ekanlar mana. 12 million deyapti. 15 bo'lsa ol deyapti. 17 million 300 ekan, 12 million. Bu yoqda ham bor, bu yoqda. Mol arzon bo'lib qoldi bugun. Arzon bo'lib qoldi. Mol arzon, bonusi bor. Ikkita olsa bitta qo'shib beradi. Ha, qo'shib berish ekan, ko'raverasiz. Bering, aka, kelishtirib, man akam so'rab turadi. Nechi. Nechi pulga 4 kilo aka bundan? Kelishamizda, bozorga qarab kelishamiz. Kelishtirib beraveradilar. Endi yosh. 7 million 500 ming kelishishga. 12 emas. 17 mi? Aytdim 17 bilan dedim ki 12 deyishdim manda. 17 million 500 nechi pulga 4 kilo? 18 million. 18 million bo'lsa berasiz. Hammasi o'ziniki. Yoshi hali buzovmi? Bir-birga yetib keladi. Hali buzovga yoshi endi to'libdi ekan, azoblashlar, mana ko'raverasizlar. 18 million so'm bo'lsa berib yuboraman deyaptilar, mana. Ko'raverasizlar. Sog' bo'ling, akajon. Bozor hali yo'q. Lekin savdo bo'lyapti. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, zo'rmisiz aka? Nechi pul ekan bu? Ho'kizcha. Ha? Ayting ham bitta narxini. Yosh ekanda, yosh. Yosh ho'kizchalar qiziqadi odamlar. Kichkina. Ina bola bu. Ina bola nechi pul deyapsiz? Inasi. Mana shu nechi pul deyapsiz? 25. 25 million deyapsiz. Bozor nechi pul so'radi? 19,5? 19 million 500 so'rabdi. Narxlari to'g'ri kelmadimi? Hay, so'rab. Narxlari to'g'ri kelmabdi. Mana savdo bo'lyapti, mana ko'raverasizlar, mana savdasi bo'lyapti ekan. Ko'raverasizlar, aziz obunachilar, narx navolarni. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka, zo'rmisiz? Nechi pul ekan narxi? 23 million. Ha? 23 million. 23 million so'm deyapti ekanlar narxini. Mana ho'kizchami bu? Urg'och. Balasi urg'ochi ekan. Nechinchi tug'imda bu? 3 bola. Uchinchi balasi ekan. 23 million so'm deyaptilar. Bozor nechi pul so'radi? 18 million. Bozor 18 qilyapti. Narxlar to'g'ri kelmabdi sal. Nechi pulga 4 kilo aka? Bozor ham o'yin baxt. Kelishaverasiz. Ko'raverasiz. Sog' bo'ling aka. Uchinchi tug'im. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizdanmi bu? Nechi pul deyapsiz? Agar shart emas. Shart emasmi? Ha, bo'ldi. O'z bayramlaringiz bilan tabriklaman. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bayramlaringiz bilan. Nechi pul deyapsiz, akajon? Egasi yo'q, ha? Egasi yo'q ekan, ko'raverasizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Bayramlaringiz bilan. Nechi pul ekan? 30 million. 30 million deyapti ekanlar. Balasi ho'kizchami? Balasi urg'ochi ekan mana sigirimiz. Nechinchi tug'imda? Uchinchi balasi ekan mana. Bozor nechi pul so'radi? 30 million. Oz keldingiz. Oz kelibdilar, mana ko'raverasizlar. Necha litr sut beryapti? 10 ta 10 litrlar sut beryapti. 10 litrlar sut beryapti ekan, mana ko'raverasizlar. 30 million sut beryaptilar. Kelishtirib beradilar endi baxtini. Sog' bo'ling aka. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Necha pul ekan narxi? 23 million deyapsiz. 25 million. 20 so'rayapti. Necha pul qilib berasiz? 23 bo'lsa Balasimi bu? Balasi o'kizcha ekan, mana sigirimiz. Voy, bering. Birinchi bolasi. Voy, o'ynab qo'y. Yosh. Ko'raverasizlar. Voy. Nechinchi tug'imda? Birinchi tug'im. Birinchi tug'im. Bo'layotgan narxi nechi pul? 22 bo'lsa ketadi. 22 bo'lsa sotasiz. 22 million bo'lsa sotib yuboraman deyaptilar. Mana ko'raverasizlar. Qamashi o'zinikimi? Qamashi o'ziniki. 20, ma 20. Aka, o'zingiz ham olib qo'yalaymi? 20, 20. Tog'amiz. Mana tog'amiz 20 so'rayaptilar. Ma 20, 20. Bayramga kelishtirib berayman, bayramga. Bugun bayram, hammani bayrami, hayit bayrami. Bilan top toza bo'lyapti. Ma Asad. Asad lekin bilan bo'lmadi. Yigit chiroyli bo'y. Ha? Yigitni guli aka. Ko'raverasizlar. Bir yigitdan zo'r. Ha. Bo'ladimi? Shokir aka deydi. 20 millionga berishmayapti, mana ko'raverasizlar. Astaga. Qaysidan ko'ramiz? Azbek Mo'minov yozsangiz chiqadi. Kim? Azbek Mo'minov. Ko'raverasizlar, mana azob nash. Sog' bo'ling aka. Ko'rsataveraman, mana bir boshdan ko'raverasizlar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka, zo'rmisiz? Nechi pul ekan narx? Bayramlaringiz bilan. 16 million deyapsiz. Balasi yo'q. 16 million deyaptilar. Tuqqanmi aka? Nechta tuqqan? Bitta tuqqan ekan, hali yosh ekan mana sigirimiz. 16 million so'm deyaptilar. Bozor necha pul so'radi? Bozor 14 so'radi. Narx to'g'ri kelmadi. Necha pulga to'g'ri keladi oxiri? Hali uy ochilmagan deyman, man ko'raverasizlar aziz obunachilar. Kelishtirib beraman deyaptilar. Hali uylar ochilmagan. Ko'raverasizlar mana. Assalomu alaykum, tog'ajon, zo'rmisiz bayramlaringiz bilan. Nechi pul deyapsizlar? 18. 18 deyapsiz, balasi yo'q. Sigir. Nechinchi tug'umda? Nechinchi tug'umda bu? Nechinchi tuqqan? Nechta? Uchta tuqqan. Uchta tuqqan ha sigir. Uchta tuqqan ekan, mana ko'raverasizlar, aziz obunachilar. 18 million so'm deyapsiz, ha? Bozor nechi pul so'radi? 13,5. 13 million 500 so'radi, to'g'ri kelmadi narxlar. Nechi pul to'g'ri keladi oxiri? Hali, hali. Ha? Borda hali. Hali bor. 15 million bitmadimi? Ha? 15 millionga. Bitadi. Bitadi, ha? Ko'raverasizlar, ha, kelishtirib beradilar bayram bugun. Ko'raverasizlar. Sog' bo'ling, tog'ajon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Siz kimdan ekan? Sizdanmi? Nechi pul deyapsiz aka? 20 million kammi bor? Nechta tuqqandi bu sigir? 4-5 ta tuqqan. Qarishni boshlabdi. Nechta tuqqan? Nechta tuqqan yana? To'g'radi. To'g'ri, farqi yo'q. O'lgunicha. Ko'raverasizlar, mana 4-5 ta tuqqan deyaptilar. Bozor nechi pul so'radi aka? 12 million 200. Siz so'rayapsizmi? To'g'ri kelmayapti narx. Nechi pul? 18 bo'lsa berasiz. Undan past yo'q. Kelishtirib beradilar endi, past bo'lsa ham baribir kelishtirib beradilar. Bering bu kishiga kelishtirib. Kam bo'ladi. Kam bo'ladi. Ko'raverasizlar. Hammasi o'ziniki aka? Chemniki. Chemniki ko'raverasizlar. Sog' bilan. 12 million 500 so'radi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz aka? Nechi pul ekan aka? Nechi pul ekan? Sizdanmi aka? Egasizmi? Kimni egasi? Aytmabdilar. O'zi ayting. Nechi pul deyapsizlar? 20 dan deyapsizlar. Urg'ochi. Tug'maganmi hali? 20 milliondan deyapti ekanlar. Bozor nechi pul so'radi? Ikon, ikon bir joyga 25 million so'radi. Ikon bir joyga 25 million so'm so'rabdi. To'g'rimi? Nechi pul aytyapti? Bilmaysan, egasi ham aytmadi, bir og'iz ko'raverasizlar, mana aziz obunachilar. Sog' bo'ling aka. Jiyan, zo'rmisan? Bayramlar bilan. Nechi pul deyapsan? 11 million, ha? Mana jiyanimiz 11 million so'm deyapti ekan, buni ajinchani. Bozor nechi pul so'radi? 9 million 500 so'radi. To'g'ri kelmadi. Nechi pul deyapti? 10 million 500 bo'lsa berib yuboraman deyapti mana jiyanimiz. Ko'raverasizlar. Narxlar sal ko'tarilgan deyman. Mana jiyanimiz alanga salom. Ko'raverasizlar. Azizbek Mo'minov yozsang YouTube'ga chiqib keladi. Ko'raverasan o'zing. Ko'raverasizlar. Nechi puldan ekan g'unajinlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bayramlaringiz bilan. 12 dan deyapsiz. 12 milliondan deyapti ekanlar. Mana akamiz kami bor deyaptilar. G'unajin so'raganlar uchun aziz obunachilar. Mana jiyanimiz. Ko'raverasizlar. Bozor nechi pul so'radi aka? Hamma ham Har xil. Nechi pulga bitadi narx? Siz so'rayapsizmi aka? Nechi pul so'rayapsiz? Beramiz. 11 million 500 bo'lsa berasiz. 11 million 500 dan bo'lsa berib yuboraman deyaptilar. Necha oylik edi bular? 11dan ham berib yuboraman. 11 dan ham berasiz. Necha oylik? 8 oylik, 1 yoshli. 8 oylik, 1 yoshga to'layapti ekan. Endi ko'raverasizlar, dastavkasi ichi ekan. Ko'raverasizlar. O'zbekiston bo'ylab bor. Ha. Nomerni ayting. Qarshi bo'yicha bor. Qashqadaryo bo'yicha bor. Nomerni ayting. 90lik, 90lik 300, 300 56 70. 56 70. Mana aziz obunachilar, narxlarini kelishtirib bersangiz, hamma telefon qilib olaveradi. Kelishtirib beraveradi. Uyga ham bor ekan. Ho'kiz ham topiladi, to'g'rimi? Topiladi. Ho'kiz hammasidan bor deyaptilar. Mana g'unajinlar hozir g'unajin olib chiqqan ekanlar. 4 ta g'unajin ekan. Bir joyga nechi pul qilib berasiz? 4 tasini. Bonus narxga 6 ta ekan, mana bergan bor ekan. 11dan berib yuboraman. Bir joyga. Undan pasti yo'qmi? Kelishsak Kelishtirib berasiz. Baribir telefon qilaveringlar, man kelishtirib beraverlar, man akamiz. Bitta alangali salom, sog' bo'ling. Ko'raverasizlar, man aziz obunachilar. Hamma narsa bilan tanishtirib chiqdim, narxlar bilan hamma sigirlarni bir boshdan ko'rsatib o'tdim. Endi Qamash Pionerkani ko'rsatib o'taman. Ko'raverasizlar narx-navolarni. Sog' bo'lasiz.